أذان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما आज भी मुख्तसरन गुज़िश्ता जो मज़मून चल रहे हैं Ötken cumalardan beri ayrım okuyalar yüz veriyordu. हफ्ते से आज़ादी सहाफ़त और आज़ादी ज़मीर के नाम पर मुसलमानों के जज्बात को Batıştaki kebir gazeteler तैयार करने पर cana ülkeler basma söz erkinliğinin cana söz erkinliğinin atınan Müslümanlardan namesine tiyişip hakikatsizlik cana zulümdük yoldu tandaştı. Bugünkü kutbadagi ötken tema jonunda kıskaça söyleyeyim. रद्द-ए-अमल Buga reaksiya katarı बाज़ अखबारों और मुल्कों के खिलाफ मुसलमान ममालिक में जो हवा चल रही है kebir gazeteler उस बारे में मैं कहना चाहता हूँ cana ülkelerge karşı Müslüman mamleketlerinde narazıçılık bildiriliyordu. पर भी है Uşul turalu kep kılmakçıman. एहतजाज हो रहे हैं Cekeçide, birgede, hükümet dengelinde de reaksiyalar bildiriliyordu. OIC उसने भी कहा है कि मगरबी ममालिक Alturgay Müslüman ülkelerden uyumu OIC'de geçirim süreleri için Batış ülkelerge basımda korsatı gerek. और आज़ादी ज़मीर के नाम Basma söz erkinliğinin cana söz erkinliğinin atınan peygamberlerden namesine tiş beşi için mizam çıgarularına da basım casaş gerek जमानत नहीं değişti. Sebebi eğeralar bu işten kaytışmasa या anda dünyanın tinçliğine hiç kanday kepildik yok deb aytdı. Uşul Müslüman ülkeler cana uyumlarının reaksiyası maktogu tatıktı iş. Allah Taala Müslüman ülkelerge uşunçalik bekimdik tartulasan cana Çin yuroktan dünyada tinçlikte ornotu için ऐसे फैसले करवाने oşunday çeçimlerde çıgartuları için bularga kuch kuvvet bersin. ईरान के एक अखबार ने ऐलान किया था कि इस हरकत का बदला लेने के Yakında İran'daki bir gazete मुकाबले करवाएगा biz uşul hareket için ölçü alu maksatında gazetevista bir konkurs ötkürübüz deb bildiruv jasagan. Anda ikinci Dünyalık Soğuşta evrelerge karşı jasalgan mamile boyunca karikatura jaso konkursu ötkürülüyor. नहीं है ये तरीक इस्लामी नहीं है लेकिन Tura bul İslam reaksiyası da İslam ıkmas da emes. और Birok की मौजूदगी को अखबार में erkinlik को Uran'ın tartıp jatkan jana har bir plastikte gazetelerge çıgarıp aga söz erkinliginin atın bergen Batış ülkeleri mundan tarnbaş gerek bolçu. होना चाहिए था कि गलती करके दुनिया में फसाद पैदा हो गया है Birok alar tarnıştı. Tarnbaş gerek bolçu. Je bir janglıştıktan aynen dünyada fitna çağımçılık payda bol ketdi. करके हमारी Birok emme kandaydir bir din je anen negizde ötüsü jana paygamberi je bir kavmga karşı प्यार और oşunday ters oylarga çeket koyup लेकिन इस तरह के जवाब के बजाय suyu jana muhabbat çoyrosun jaratışız gerek deb jo bereşi gerek bolçu. Birok oşunday jo berudun körü karikaturalarda bastırıp dünyada fitna çağımçılık çıkargan Danieli gazetenin redaktörü İran'ın cariyasına karşı
कार्टून बनाने का मुकाबला करवाने का ऐलान, Munday aytdi. यानी जंग अजीम Biz bul konkursga hech qatnashmaymiz. ये एक कौम पर जुल्म होने Çindiginde bul karikatura ikkinchi dunyolik so'g'ishda evreylarga tegishli bo'lishi kerak bo'lchu. Bir qavmga qilingan je qilinmagan zulmlik jo'nida bo'lchu. Qandaydir bir payg'ambarning nomesine qarshi bo'lchu emas, buga qaramasdan al redaktor biz qatnashmaymiz deb qo'ydi. की तसल्ली करवाते हुए कहते हैं कि हमारे कारी तसल्ली रखें कि हमारे अखलाकी मयार अभी तक Al o'z o'qirmondarin so'ritib munday yozdi. पर जो कार्टून Bizden o'qirmondarimiz xafa bo'lmasin. Bizden moralni ko'rsatuvchimiz aligacha jug'ori turadi. Biz Hazrat Isa alayhisalom je Holocaustga qarshi karikaturalarni bastira olmaymiz. O'shundukdan Ironda gazeta je medianing ushul subsak konkursuna hech qachon qatnashmaymiz. Mana bularning o'lchami o'zlari uchun boshqa, musulmonlarning abirina tiyishi uchun boshqa. पिछले दिनों में यहाँ के जो एक मुसन्निफ ने Alardin qilliqlari mana o'shunday, mayli o'shunday qila bersin. Emi bularning o'lchimdorini go'ngil burg'ila. Jakinda ushul yerdagi bir avtor 17 yil Muronku Avstriyaga borgan bir o'qiyasin yozdi. तलाश नहीं करते। Aljeriya'ga qarshi ish qo'zg'alib 3 yilga abaqda o'tirdi. Qisqasi, alardin yo'l jo'bolari shunday ekan. O'zlari chiday olishmaydi, biroq biz musulmonlardagi o'z ahvolimizni tekshirib ko'rishimiz kerak. ये जुर्रतें जो इन्हें यानी मगरबी दुनिया को पैदा हो रही हैं, Bizden o'z ahvolimizdan aynan हो रही ये जुर्रत batish o'lkalari erjurut bo'lib yurmasin. उससे साफ नजर आता है कि मगरबी दुनिया को पता है Biz ko'rib turgan ahvol tumankuday narsani ayqinlashtirib yotadi. उनके पास ही आखिर में Batish o'lkalari musulmonlardan o'zlarining ko'z qarandi ekenin jana oxir oyog'i o'zlarini ile kilerin bilishadi. O'zaro so'g'ishadi, ana bulardan yordam olishadi. इसके खिलाफ एहतियात Mana bir batish o'lkalarini qarshi norozilikni bildirib, alardan tovarlarin aluga tiu solishdi. वही चीजें जो Alar bir necha kunlardan keyin bu masala chechilib qoladi. Hozir bozorlardan ko'tarilib olingan tovar, marketdan yo'q bo'lib ketgan savdolar qayradan ushul musulmon o'lkalarning bozorlarına chiqadi deb da biladi. के खिलाफ सबसे ज्यादा एहतजाज है। Emi ushul o'lkalarda yashab yotgan musulmonlarda ushul narsalarda jeyishuvda, jana foydalanishuvda. Eng ko'p Daniyaga qarshi demonstratsiyaga chiquvda. Daniyaning o'zida bo'ljolu 200 ming musulmon bor. Ko'pchiligi Pokistonlik musulmonlar. Alardagi ushul narsalarda foydalanishuvda. Qisqasi bular vaqtli reaksiyalar bo'lib, yaqinda so'nguna chiqadi. और ये ताज़ा वाकया हुआ है जो इराक में इमाम Emi o'z ahvolimizga nazar solali. Iroqda jangi bir voqea yuz berib, तो नतीजतन फिर सुनियों İmam Barakatin munorasi bomba bilan jardirildi. वो भी तबाह हो रही हैं। Natijada sunnitlarning किसी ने mechitlarini da chavul jasaldi. नहीं की कि ताकि Janalarda talqulanuvda. कहीं दुश्मन की Dushman bizda o'zaro tuqirib jatgan bo'lib yurmasin deb buni hech kim ko'rganda emas, o'ylaganda emas, jana izildeganda emas. Antkini alinib jatgan bombalar jana qurollardan bari ushulele o'lkalardan alinuvda. Biroq bular musulmonlar ushintib o'ylashi olishmaydi. समझ नहीं आती इनको क्या करना फिरका वारियत में। दूसरे Birinchidan, achulanganlikdan, jana sektachilik o'tuna kuyganlikdan bular emni qilarin da tushunmay qolishadi.
जिससे दुश्मन फायदा उठाता है और उनको इस तरफ सोच Ikkinchidan tilekka qarshi ikki juzdulorda dushmanlar bilan til topishib olishadi. ये जो नई सूरत हाल O'shintib dushman buni foydalanib, ularga o'ylanuga da yo'l beradi. सिविल वॉर O'shintsida Iroqda hozir yuz bergan jangi avval o'lkani jarandik so'g'ishga olib boruvda. और अब लीडरों को वहां की बड़ी मुश्किल पेश आ रही है Bugungi kunda bo'ljol boshlanib qoldi. Endi ushul jag'daydan qanday chiqsa bo'ladi? मुसलमान से लड़ने की Liderlarda अफगानिस्तान में भी है पाकिस्तान में cho'ng qiyinchiliklarga tush kelishuvda. Musulmonga so'g'ishuning Afg'onistonda da, Pokistonda da bayqasa bo'ladi. मजहब के नाम Har bir agim boshqa bir agimga qarshi jeb ko'ru cho'yrasun jaratu niyatinde. आता है Din atidan o'zaro biri-birinin o'ltirishuvdi. Alemi Allah Taala munday aytgan: "Va man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha va ghaziballohu alayhi va la'anahu va adda lahu azaban azima." तो उसकी सजा जहन्नम होगी Kimde kim bir mo'minni bilib turib o'ltirsa, aning jazosi to'ziq bo'ladi. जनाब से दूर कर देगा और उसके लिए बहुत बड़ा अज़ाब Alanda uzak minutgacha yashaydi. Allah agar norozi bo'lib jana ane o'zining alistatat. Al uchun ulkan azobni tayyorlaydi. Musulmonlardan bo'linu jana alsizligining tubku sababi इन लीडरों जिनमें अक्सरियत मजहबी लीडरों की है उनके कहने पर ये सब फितने पैदा हो रहे हैं ये मारधाड़ हो रही है कत्ल वारत हो रही है Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga bosh ivestik qilganligi jana Masih moddiy chetga qoqqanligi. जहन्नम में डाल रहा है और Endi qarag'ala, hozir bular bir-birini o'ltirishuvdi. Chag'imchilik chiqaruvchi jana tuqruvchi yetakchilardan ko'pincha diniy yetakchilardan aytusi bilan ushul chag'imchiliklar paydo bo'luvdi. O'zaro jaqallashuvdi, bir-birini o'ltirishuvdi. Agar o'ltirsinglar, so'b olasinglar, beshga kirasinglar deb aytiluvdi. Allah Taala bo'lsa, o'shundaylarni to'ziqqa saluvda jana qarg'ishdi. Pokistonda, Bangladeshda, je boshqa o'lkalarda keyber Ahmadi musulmonlar shehid qilinuvdi. O'shul yerlarda da ushular beshga kirasinglar deb to'ziqqa olib borlar turgan ishlarda jasishadi. Qisqasi men aytib jatganday musulmonlardan o'shunday qilliqlari musulmonlardan dushmanlar o'z qiziqchiligini foydalanishadi. Ular musulmonlardan kuchun alsiratuvda. Biroq musulmonlardan aqli buga jetmay jatadi. Demak, ulardan aqsizligi jana ushul qarg'ishga qavilganligining ochiq sababi tumankuday. Ular payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamning buyrug'ini atkarishgan emas. Ular buni atkarvayli, ushul jakka kelvayli. Ular Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan Masih jana Mahdisin jo'qqa chiqarishuvdi. Allah Taoladan gana duo so'rash kerak. Har bir Ahmadi musulmon duo qilish kerak. Bundan ilgaridan men ko'ngil burg'izgan edim. Allah Taala bularga aql bersin, ang sezim bersin. Bular ikki juzlilar jana dushmanlardan qo'ldorinda kurchak bo'lib o'ynab, islomda jamoat qiluvchi jana bir-birining boshini kesuvchi bo'lmasin. Qisqasi emni bo'lmasin. Islom dushmanlari qandaygina yo'l bilan bo'lmasin. O'shu musulmonlarni qo'rdirmoqchi bo'lishganda ये लोग Ahmadi musulmondan ichi baribir o'ruyt. हजरत मोहम्मद Sebebi bular suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga tandiq bo'lishadi. या मंसूब होने का दावा करते हैं और इसमें कोई शक नहीं Je भटके हुए tandiq ekenin aytishadi. Ushul adashgan musulmonlarning ko'pchiligi bilimsizlikdan aynan o'shul yetakchilar jana olimlardan so'zlarini aldanib मुनासिब हरकतें और कार्रवाइयां कर जाती है जिसका इस्लाम से दूर कर islomning hech qanday aloqasi yo'q ushul o'rinsiz ishlar bilan qilliqlarni atkarganligi bu turgan haqiqat. Allah Taala bizden dualarni qabul qilib, ushul alim singan ulamolar
tuzaginan uşul musulmandardy kutkarsın. Bular İslam'ın körküm taliminin hakikatin düşünüp bilbestikten je nadandiktan İslam süyüsünü बदनामी का बायस बन रहे हैं। tolkundanıp İslam'da jamanatı kılıga sebepker bolbosun. उनकी इन हरकतों की वजह से Allah Taala bulardı tura jolgo salsın. Sebebi हम पर गंद उछालने bulardın oşunday kıllıklarının ayınan और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की düşman İslam'da bulgo şiltosun tavat. मौका मिलता है। बस Oşunda elle Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den abir duyluğuna uyattu çavulcasoga ingaylu uçurdu tavat. Demek bugünkü kundordu Ahmedi musulmandar dualarga özgöçö gongul burulary zary. Sebebi İslam dünyası öz hatalarının ayınan abdan korkunçtu avalga kavlib kaldı. तो हमें Egerde biz Çin jüroktan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de süyöbüz digen biz Çin bolsa anda biz ümmet üçün abdan köp dua kılışыбыз gerek. लेकिन आज मैं तो जो Biz munu ilgerteden kıludabız. Birok buga dage gongul burubuz zarıl. के तरीके और उसलूब भी हमें Birok biz kanday dua kılubız gerek eken digine bugun men gongulungordu burmakçıman. Dua sorunun uşul jol doğru jana ıkmaların da bizke Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den özü üretken. Mundan özübüzda ongolobuz हदीस में आता है आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया dualardan kabul bolu görünüşlerinde görüşüz mümkün. Bir hadis kezget. Hazreti Umar radıyallahu ta'ala anhu bin Hattab Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den munday dep aytkanın rivayet eter. Dua asman minen jerden ortasında turup kalat. Sen öz Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'ga salavat joldomoyunca anın bir bölügü dagi Huday Taala'nın aldığında sunuştalı üçün jugoruga kötürülbaydı. Bul uşunday hakikat, bul turalı men baya oku bergen Kur'an ayetinde Allah Taala bizki açık ayıkın ayttı. यकीन अल्लाह और उसके फरिश्ते भी नबी पर रहमत भेजते हैं। ऐ लोगों जो ईमान İnnallah ve melaikatahu yusalluna alen nabi ya eyyühellezine amanu sallu aleyhi ve sellimu taslima. Elbette Allah canın anın perişteler peygamberga rahmet jönötüşüt. Ey iman keltirgenler siler dagi anın üstüne salavat jana salam jübergile. Kur'an-ı Kerim'de arbin buyruklar var. Alarda atkaruga hüküm berilgen. Aga amal kuludan kanday natija çıgar. Siler Allah Taala'nın suyuktularına aylanıp kalasınlar. Allah Taala'nın tartularına murasker bolosunlar. Allah Taala'nın jakindar bolup kalasınlar. Tozuktan saktalıp alınasınlar. Beşike kiresinler. Bul uşunçalık ulu saltanatu iş jana buyruk. Allah Taala सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम periştelerde de uşul işke dayındagan. ये ऐसा अमल है Allah Taala özü de suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga salavat jana tinchlik jönötöt. Bul uşunday iş amal. पैरवी कर रहे हो या उसका Ani atkarıp jatır. जो खुदा ताला का फेल है। Siler जब अल्लाह ताला Allah Taala'nın iş amalını erçip jatkan bolusunlar. इतने बड़े अजरों से Allah Taala'nın buyruklarına amal kulu menen Allah Taala bizki uşunçalık köp belikler tartulagandan keyin Allah Taala özü kılgan işte atkarsak kançalagan belikler tartulosu mümkün. उम्मत की Albatta Çin ihlas menen jönötülgön salavat ümmetu रुसवाई से बचाने का बायस भी बनेगा। on dogo da sebepçi bolot. हमारी इस्लाह का भी बायस बनेगा। Ümmetu kordoludan saktogo sebepker bolot. Bizde on dogo da sebepçi bolot. Bizden dua bizden kabul bolusuna da kural bolot. अहादीस में Bizde dajjalden çavuldarından da saktogo sebepçi bolot. एक रिवायत में आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Hadislerde salavatın faydalar turalu har kanday rivayetlarda aytılgan. Bir rivayet boyunca Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem munday deb aytgan. Kıyamet günü adamlardan arasından maga eng jakin adam. Aladin arasından maga barnan göbrok salavat joldoçu adam bolot. Dagi munday aytgan maga Çin dilden bir jolu salavat joldogon adamga
Allah Taala 10 jolu salavat jonotot jana ane 10 darajaga jugorulatat jana aga 10 jakşilikte jazı koyot jana 10 günösün keçirip jiberet eme karagla Çin dilden digen şartte koyup koydu köptögön dua kılıçular je kıldıruçular munday jazşat beş abdan köp dua kılaves jana salavat okuyuz siz da dua kılıngiz birok uzak vaqtdan beri dualarınız kabul bolbay jatat Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kanday salavat yoldorun aytib bergen इस तरह भेजो sadika min nafsihi deb aytgan taktaba aytganda भेजते हुए हर कोई अपने नफ्स को टटोले Çin ixlasdan jonutkulo दिल को टटोले salavatte yoldop jatkanda har bir adam mende qanchalagan dunyo qiziqchiliklari bor Çin jurokdan salavat yoldogo qanchalik ko'ngil buram ixlaslik mene salavatni qanchalik o'qiyim deb o'zim tekshirib jurogun qildatlik menen qarab chigusu shart कामत का एक जबरदस्त जरिया bu turali Hazreti İmam Mahdi alayhissalom munday deb aytadi रस्म और turuktu eleştin eng manilu kural bo'lgan salavatni ko'pdan o'qinglar biroq qada salt jana gönümüş katar emas teskerisincha payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan sululugun jana merim duluktorun estep anen martabalarının jana darajalarini jugorulasu uchun jana anen igilikleri uchun salavat o'qinglar bunun natijasida duoning qabul bo'lusi degan shirin jana damdu jemish sizlarga nasib bo'ladi salavat yo'ldorun yo'l jog'olari mana usul फिर आपने फरमाया कि ए लोगो उस मौसम नबी पर दरूद भेजो जो खुदाबंद रहमान और मन्नान की सिफात का मजहर है Davi al sallallahu aleyhi ve sellem munday deb jazat. Al aleyhisselam munday deb jazat. Ey adamlar Rahman jana Mannan Xudoyning sifatlarining kuzgusi bo'lgan aykul payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salavat yo'ldogular. Antkini yaxshilikdan kunu yaxshilik. Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning merim dulugun sezvegen yurakda iymoni yo'q. Diğer imanın kiratu hareketinde. Ey Allah algaçkilar de su bine sugargan dai ele kinkilerde da sugargan usul ummi elçi jana peygamberga salavat joldogun alalarda öz tüsüne kirgizip taza adamlar savına kirgen ele Çin juroktan bir cemaat bolup salavat joldosok anda al öz tasirin kursoto turgan salavatka aylanıp ketedi तो जो ऐसे लोग जो कहते हैं कि असर नहीं होता दरूद का उन पर इस हदीस से भी और हज़रत मुस्लिम अलैहिस्सलाम के इस कलाम से भी बात वाज़ेह हो जानी चाहिए salavat öz tasirin kursatpay degenlerge jugorudagi hadisden da Hazreti İmam Mahdi aleyhissalamdan jugorudagi so'zlaridan da aykın bo'lishi kerak salavat o'quvdan hech qachon tajabash kerak teskerisincha o'zlarini tekshiruvlari kerak payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam bunday aytgan maga salavat o'qimagan kishi cho'ng sarang o'shal sarangdikten aynan al kunogo batgani menen birdikte Allah taolaning ayko'lduktorining da kuru qaladi biz ko'rib turganday bir jolu salavat o'qigan odamga Allah taolo 10 jolu salavat yo'ldoydi अल्लाह ताला की सलामती हासिल करना तो ऐसा सौदा है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा भी Allah taolaning tinchligina bo'lu shunday so'da सब Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sahabalar da Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam'dan ayrım sahabalar da ने फरमाया bardik dualarda koyup tekkina salavat o'qchu ele की बात है bir rivayet boyunca Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunday aytgan eğer bir adamdan aldinda meni kep qilsa anan al maga salavat o'qibasa anda bul abdan ters ayaqtik jana ishenimsizlik Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala munday aytadi Peygamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellemga salavat o'qu quldarni azod qildirudan da afzal ish जिहाद हो रहे हैं Al sallallahu aleyhi ve sellem'den suhbatında oturu Allah Teala'nın yolunda can beru je jihad kuludan da afzal. Bugungi kunda jihad atındagi soğuşlar jatlarga da qarshi boluda. O'zaro da bir-birinin başın kesişudu. Mana usul alimlardan sizlar bilimsiz jana savad yo'q musulmonlarni tukurib alar din atinan to'lqinlanib o'zincha islomga
bolgon namsinin arkasынан тура эмес кылыктарды көрсөтүшөт. Аларга тура эмес багет бересиңер. Бул кайсы ислам деп сураш керек болчу. Ислам мындай деп талим берген го. Силер Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга каршы орой одоно сөздөрдү уксаңар, анда ал саллаллаху алейхи вассаламдын улуу мартабаларын жана өзгөчөлүктөрүн баяндагыла. Al sallallahu aleyhi ve sellem'ga salavat okugula. Bul silerden jihadıngardan abzilrek. Dualarga jana salavatga gongul burganıngar jan berungordan abzilrek. Uşul doğurdu. Hazreti İmam Mahdi aleyhissalatu vesselam'dan doğrunda bul nersega murdagisinan da göbrok mani beriş kerek. Topolong kozgolongdan körü dualarga jana salavatga basım jasagıla. Oşundu yelle özün gördü da oңдоого hareket kılgıla. Biz kançalik darajada Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de suyöbüz dep özün gördü tekşirgile. Kuday saktasan bul kebir taypalardan jeke kızıkçılığından ulam bizde da uşul otga kirgize turgan vaqtulu tolkun do bolup jürbesin. Demek bes özbüstü oңдоого gongul buru menen bir dikte eger tegeregibistegi musulmandarga düşündürü alsak sözsüz mınday deb düşündürübüz lazım. Tura emas joldordu tandabagla. Teskerisinchi Allah Taala janan Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem jaktırgan joldu tandagla. Al jol bizge bagit berer. Altımındogdoy jol. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eger menin razichiligima tatıktı bolmokçu bolsoңор, beşki kirmekçi bolsoңор, anda maga salavat okula deb aytgan. Bir rivayet kezget. Hazrat Abdullah bin Masud radhiyallahu anhu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den munday aytgan rivayet etdi. Maga salavat okumagan adamdan hech qanday dini da yo'q. Dagi bir uchurda al sallallahu aleyhi ve sellem munday deb aytgan. Allah Taolani ko'p eskiru janas maga salavat oku, o'rchuluktun jugolu jolu. Hazır rızkının tartışta bar, jalp avalda or, bugungi kunda orda musulmandar or keştu avalga kabul işte. Batış öz üçün başka prinsipterde belgilep koygan. Musulman ülkeleri üçün başka ne? Bunun en jakşı açıkçı tümün kudoy. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga köp salavat oku kerek. Jana Allah Taala salavat okuga baylanıştırgan berkelerge तातिक्तु बोलू केरक. एक रिवायत है, थोड़ा सा इसमें पहले बयान किया है, उसकी तफसीर एक और जगह भी आती है. Bir rivayet kezget munun biraz bölügü ilgeride bayandalgan. Al başka bir yerde de gengiri bayandalgan. Hazret Anas radhiyallahu anhu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in munday deb aytgan rivayet etdi. Kıyamet günü oşol gündün ar bir korkunçtu yerinde arangardagi maga eng jakın bolgan insan dünyada maga barından göbrok salavat okugan insan bolot. Eme karagla kim kıyamet günü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga jakın bolunu kalabayt. Kim ar bir korkunçtu yerden Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den etegin karmap kutulunu kalabayt. Albatta her bir adam Allah Taala karından saktanunu kalayt. Demek al sallallahu aleyhi ve sellem özü mundan saktanu jana al sallallahu aleyhi ve sellem'ga jakın bolu jolun ko'rsatib bergan. Har vaqt mo'min ko durud bhejne ki taraf tavajjuh rehni chahiye aur har mauqe oshunduktan durud bhejna chahiye. Mo'min musulman har vaqtda salavat okuga gongul burusu kerak jana har bir uchurdu faydalanib salavat okusu lazım. Bir rivayet kezget Hazreti Anas radhiyallahu anhu Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den munday deb aytgan rivayet etib bir kunda ming jolu maga salavat okugan adam uşu dünya yaşosunda elle 5tegi öz ordun ko'rib alat. Demek salavat berekesi menen yüz beri turgan özgürlükler uşu dünya yaşosunda da 5 ki aylandırıcı bo'ladi. Ushul amal, yaxshiliklar jana taza o'zgurlar
Bul dünyanu 5 aylandıruu menen birdikte o dünyada da 5 murasker kılıp koyuyor. Hazreti Abdullah bin Amr raziyallahu anhu bin Alas Muhammad Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den munday deb aytkan ukkan. Siler muazzindin azan chaqirganin ukkaningarda siler da al aytib jatgan so'zlarni qaytalagla jana maga salavat o'qula. Maga salavat o'qigan adamga Allah taala 10 ise rahmat tushiradi. Men uchun Allah taoladan vasila so'ragla. Bu 5 martabalarning bir martabasi. Al Allah taala pendelerining birosini gana nasib etet. Al pende men bo'lamun degan umiddaman. Allah taoladan men uchun vasila so'ragan odamga shafaat adil bo'lib qoladi. Demak, har bir Ahmadi musulmon azondan keyingi duoni jatta olib o'qib turishi kerak. Salavatin manilulugu jana payda berkeleri aykındalib qoldi. Alime geber adamlar kantib salavat o'qurun da so'rashad. Adamlar har qanday salavatlarni chiqarib olishgan. Biroq bir hadisda mundaycha gezgit. Hazreti Ka'b Ujra raziyallohu anhu munday deb rivoyat etdi. Biz ey Allohning payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sizga salom beruni biz bilamiz. Biroq sizga qantib salavat o'qiylu deb so'radik. Al sallallohu alayhi vasallam tumandogday o'qila deb aytdi. Aytadi. Allohumma salli ala Muhammadin va ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid va barik ala Muhammadin va ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Salavat mana ushul salavat namozdagi salavat biraz gengirek. Bu turali Hazrat Imom Mahdi alayhissalom birogo jazgan katta nasat qilib munday aytadi. Siz tahajjud namozi jana jono koy dualar menen aliktenib turungus. Tahajjudda arbin berkeler bar bekerchilik hech narsaga jarabayt bekerchilik jana esalunu jaqtagan biro salmaksiz adam Allah taala vallazina jahadu fina lanadiyanam subulana deb aytgan. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam den kuttu tilining chiqqan salavatgina eng yaxshi salavat altumondogday. Allohumma salli ala Muhammadin va ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim va ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin va ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim va ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Munday deb qo'shimchalaydi. Bir taqvaning tilining chiqqan so'zlarda so'zsiz qandaydir bir berke bo'ladi. Demak, taqvalarning yetakchisi jana payg'ambarlarning yo'l bahchisining tilining chiqqan so'zlardan qanchalik berkelu ekinin bilse bo'ladi. सब अक़साम दुरूद शरीफ से यही दुरूद शरीफ ज़्यादा मुबारक है. मुख्तलिफ किस्में हैं दुरूद शरीफ की. Kıskası salavatin bazı türlerinin arasında en kutlu salavat usul. Salavatin har qanday türleri var. Alardan arasında en kutlu salavat usul gana. Men da usul ile salavatni o'qiyman. Qandaydir bir o'zgacha sandi o'qimayim. Chini qilas, suyu, jalinu, jana jalvaru menen o'qu kerak. Qandaydir bir mungdu, ashiqlik, jana ta'sirdu avval paydo bo'lib, ko'krikda qanotanu, jana shiqtuluk paydo bo'lishuna chayin so'zsiz ulantu kerak. Ushul ile salavatni biz namozda o'qiymiz. Men aytganday, ko'pincha ushuni o'qu kerak. Hazreti Imom Mahdi alayhissalom sanagina gongul burvastigini aytdi. Hadisda kim ming jo'l o'qsa degan so'z gezgir. Bu qanchalik ko'p o'qsa deganda bildiradi. Hazreti Imom Mahdi alayhissalomda bir odamlarga balancha iret o'qig'ila deb aytgan. Birovga gününü 700 jo'l o'quni aytgan. Birovga 1100 jo'l o'quni aytgan. Bu lokum har bir adamning avalina jana dengilina jarasha o'zgarib turadi. Qisqasi ushul salavatni o'qishimiz kerak. O'sha sebepdan men ma'rakadagi duolarda dagi Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga
ayan arkalı üretilgen Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed degan duadan tışkari salavatte okunuda aytgan edim. Bunu aytganimdan sebebi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem okugan tüpku salavatte dualar bizga so'zsiz qatishtirishimiz kerak. Hazrati İmam Mahdi aleyhissalom aytganday qandaydir bir o'zgacha ma'nai paydo bo'lishi uchun biz shunchalik beriluv bilan o'qishimiz kerak. O'shintib biz Alloh taolaning ay ko'rduktorini muraskir bo'lamiz. Bu dor oxirgi dor bo'lib İslam jengişleri ushul dorga baylanishdi. Biz baribir bilgenday ushul jengişler qilichlar, je miltiqlar, je zambireklar, je o'qtor orqali nasib etgan emas. Munda eng cho'ng qural duo bo'lchu. Andan keyin Hazrat İmam Mahdi alayhissalomga tartulangan qural dalildir jana argumentlar qurali. Ushular orqaligina inshaalloh islom jengishga ega bo'ladi. Duolardan qabul bo'lusu Alloh taolaga jakindo jana berkelerge ega bo'lish uchun Alloh taolo bizga aytib berdi. Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga salovat o'qinglar degan oyatni biz bilib oldik. Har qaysi hadislardan da o'qidik. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salovat o'qilmayincha hech narsa bo'lmaydi. Hazrati İmam Mahdi alayhissalomdan bunu aytib berdi. Maga tartulangan martabalardan bari o'sha salavatni o'qiganimdan ulam nasib bo'ldi. Islomdan bo'lachokdagi bardik jengishlarda buga o'zgacha baylanishdi. Allah Taala alayhissalomga Masih jana Mahdi sifatida tartulagan martaba yönündagi bir ayamda kep qilib munday aytadi. Andan keyin berilgan vahiy ayan tumundogdoy. Salli ala Muhammadin va ali Muhammadin sayyidi vuldi Adam va khatamin nabiyyin va khatamun nabiyyin. Adam balasının jetekçisi jana khatamun lambiya Muhammad sallallahu aleyhi ve sellemga jana ane tukumuna salavat okugun. Bul bardik martabalar afzildiktir jana ay ko'lduktor al sallallahu aleyhi ve sellem sebebinin gana ekenini jana ane suyunun jemeshi ekenini ishorat qiladi. Subhanalloh. Bul alam jetekçisinin Allah Taolaning oldinda qanchalik ulug' martabasi bor. Yana qanchalik jaqindigi bor. Ane suygan adam Allah Taolaning suyuq do'sti bo'lib qoladi. Jana agar xizmatchi birogo dunyo xizmatchi bo'lib qoladi. Dunyoga malay bo'lib qoladi. Bu yerda bir narsa esime geldi. Bir kuni tun içinde shunchalik ko'p salavat o'qidim. Dilimda, janimda anda rahat oldi. O'sha tuni tushdi. Ferishtalardan eng shirin suv tarzinde nur chanashtarin olib mening uyimga kelganin ko'rdim. Alardin birosu bul sen Muhammad sallallahu aleyhi ve sellemga yo'ldogan berkelering deb aytdi. Buga o'xshash dagi bir voqea esime keldi. Bir jollu tumandogdoy maniga ega bo'lgan ayan keldi. Malayaladagılar talashib tartishuvda. Tagiraga aytganda dinda jonlantiruv maqsadida Alloh taolaning o'y niyati to'lqinlanib turadi. Dinda qayradan teltuv uchun biroq haligacha Malayalada mohini tandashgan emas. Jonlantiruvchi kimligi haligacha belgisiz. O'shul sebepdan alarda kelishpeslik bor. O'shular aralikda tush ko'rdim. Adamlar bir mohini izlab yurishadi. Bir adam aldıma kelib haza rajulun yuhibbu Rasulullah deb maga ishorat qildi. Manisi bu adam Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda suyadi.
Bul söz uşul hizmet üçün eng ulu şart Allah Taala'nın peygamberin suyu degende bildi. Demek al şart bul insanda gezgir. Taktab aytkanda bul insanda var. Oşonda ele juworuda kep kılingan vahiy ayanda Muhammed peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tukumuna salavat okuga buyurulgan. Demek anda dagi munday sır var. Allah Taala'nın nurlarına e bolu üçün ahli bayette suyunun çoğun rolu var. Allah Taala jakindarning savina qo'shila turgan adam o'sholele taza jana pakizalarga muraskir bo'lib jana bardik ilm bilim jana haqiqatlarda alarga muraskir septilet. Demak bugun kunda dinde jandandirish uchun islomdan juvolgan ulu saltanatin qaytaruv uchun Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamde qo'rg'ov uchun Allah Taala dayindagan Jariyullahde Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadiri alayhissalomde Allah Taala aga tartulagan dalilder jana argumentlerde erchib anin talimini amal kulu menen İslam jana Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan tusu butunday şan şökut jana ulu saltanatuluk meni dunyoda jelbirey inşallah anan jelbirey beret. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam azındardan göngülün uşul doğurdun maniluluguna burguzup zaten munday aytar. Anan sözlerinin kıskaca mazmun tümöndögdü. İslam abdan or gündorgo kabılıp turat. Anan juvolgon saltanatin kayradan orduna koyu uchun Allah Taala uşul cemaatni chiqardi. Oşul uchun musulmonlarga munday deb qayrildi. Emi ojurlugungordu tashtagila. O'ylab ko'rgulo. Suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga tush tarafdan chavuldar jasilib jatgan uşul keyishtu avalda dagi anin si hurmatin orduna koyu uchun o'z payg'ambarina salavat yo'ldovchi Xudoy to'lqindangan jo'q bile. To'liq uzundusi tumondogday. Bu dor qanchalik kuttu dor. Xudoy Taala uşul qirsiqtu gundordo tekkina o'zining berishendigi arkasidan Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan ulu ekanligini dangazaloo uchun tumondogday kuttu chara ko'rdi. Qayibdan islomga ko'mak ko'rsatuvni uyushtirib bir jamoatni paydo qildi. Men chin dildan islomga bo'rukir bo'lgan jana chin yurakdan ag'asi hurmat ko'rsata turgan odamlardan aytqilachi Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam jana Qur'oni Karimga qarata urmasizlik qilingan jana so'g'inulor berilgan mundan da jamonroq dor islomga tush keldi bile deb so'rayim. Anan men musulmonlardan avalina qattu o'kinib abdan qaygiram. Gede uşul kaygırudan ulam alarda uşul urmatsizlikte sezu kuch kuvvata kalbay kaldı deb kattu tinchsizdanam. Xudoy saktasin Allah Taala Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan surmatin isebga algan jo'qku. Ushunchalik so'ginulor jana oroy so'zlarni ugubda qandaydir bir asmondik jamoatni chiqarib o'shul islom dushmanlarining o'zun jab al sallallohu alayhi vasallamning saltanatin jana arulugun dunyoga jahil başı mümkün bu. Allah Taala'nın özü de hani perişteleri de Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat yoldaşır. Uşul akaratlar vagında uşul salavatte dangazalo kançalik zar bolçu. Allah Taala uşul cemaat sıfatından açık çıkardı. Uşul süylemge gongul bursangar özün Hazreti İmam Mahdi aleyhisselamga tandik kılıcı Ahmedi Müslüman cemaatine abdan çoğun javobgarchilik tushadi. Demak Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qarshi plas chavuldar jasilib jatgan ushul vaqtida albatta Allah Taolaning ferishtalari al sallallohu alayhi vasallamga salavat o'qisa kerak. O'qib jatgan bo'lishi kerak. Jana o'qib jatishadi. Biz Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning chinlik yashigi jana ushul dordagi imomdan jamoatina kirgan der o'z duolarimizni salavatga aylantirib chin yurakdan ushunchalik ko'p salavatni bo'shliqqa taratuvimiz kerak.
और हमारी तमाम इस दरूद के वसीले से boşluktun ar bir bölükçösü salavat menen jarkıray başlasan. Jana bizden bardyk dualarыбыз uşu salavat jardan menen Allah Taala'nın aldında kabul bolsun. जो hमें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से होना चाहिए. Biz suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga jana anen tukumuna bolgan suyugustu uşintip dangazalobuz kerak. अकल दे, समझ दे कि अल्लाह ताला के इस रिश्ता दे Allah Taala Müslüman ümmetini da akıl parasat tartulap dünyada tinçlik, रूहानी फरजंद की जमात में शामिल हों. intimak, jana suyu çöyrösün jaratıp Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den martabalarini jorulatip jatkan Allah'ın uşu elçisen kabul kılıp Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den usul ruhani prezentinin cemaatinin müçe bolup kirsin. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब होने के बावजूद Müçe bolup kirsin. Allah Taala bularga akıl parasat bersin. महीने में जो मुहर्रम का महीना ही चल रहा Bular öz dorun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga tandık kılışat. है, मुसलमान का खून Birok aga karavasdan 1400 yıldan keyin dagi oşul ayda hazırki ötüp jatkan ayda Muharram ayında oşul ele jerde kayradan musulmandın kanun tögüdü. Bular hech qachon iborat alishgan emas. Hozirgiga cheyin bir-birinin kanun tögüp kelishuvdi. Bu ishdan qaytib dilini Allah Taalaning ko'ptonusun kirgizib, islomning nukura talimini amal qilularini Allah Taala bularga aql parasat bersin. Uchurluk imomde tanıvagandiklari uchun o'shunday qilliqlarni ko'rsatishuvdi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan buyruğun chetga qaqqandigi uchun o'shunday bo'ldi. को पहचाना है. Qisqasi, bugungi kunda Ahmadi musulmonning mo'ynida cho'ng javobgarchilik chatat. Uchurlik imomni tanigan uchun aning millati o'ta cho'ng. Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bo'lgan suyu orqasidan ko'pto'g'in salovat o'qig'ular, jana duo qilg'ular. O'zinglar uchun da duo so'rag'ular. Allah Taala musulmon ummatin nobud bo'luvdan saqtasin deb boshqa musulmonlar uchun da duo so'rag'ular. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga bo'lgan suyubuz duolarimizdan musulmon ummatini ko'proq o'rin beruvni talab qiladi. Jatlardan o'y niyatlarida durust emas. Dagi qanday qiyinchiliklar, क्या मंसूबे इनके sinovlar jana qirsiqlarga qavlib, ushul musulmonlar tush kelerin kim biladi? रास्ते पे चलाता रहे. Bularga qarshi qanday planda tuzilib jatganini kim biladi? Allah Taala o'zi rahim qilsin. Allah Taala bizni doimo tuz yo'ldan bostirsin. Allah Taalaning shukr qiluvchi pendesi bo'laylik. मानने के बाद इसका Uchurluk imomni qabul qilish mumkinchiligini bizga bergandigi uchun aga shukr qilaylik. Eme aga keltirgan iymon bizga aqto'goda kuch-quvvat bersin. Bizde daima özünün razıçilik yo'llaridan yurgizsin. Alhamdulillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن
الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.